Video tugadi. Obunachilar, birinchi let's play video, like bosinglar. Boyagi eshitib, hazil. Hazil, obuna bo'linglar. Like bosinglar. Bu let's play video. Kulgili video ham bo'lishi mumkin, hech bilmayman. Ko'rsatsangchi. Oh, боже, и obuna. Bugungi videomizga xush kelibsiz. Bugungi video yangi qishloqqa ko'chib keldim. Shu haqida bo'ladi. Yangi qishlog'im eski 13-qishloqqa nima bo'ldi desanglar, 13-qishloqqa atom bomba tushdi. Hamma yoq yong'in, portlab, atom bomba, paq. Obunachilar, ana men yangi qishloqni lokatsiya to'g'ri ko'rsatmayapti-da, obunachilar. Ay, mashinaga bir qaranglar, mashinam chiroylimi? Mana qaranglar, obunachilar, bu mashina modi. Hozir o'chirib ochaylik mana. Mana motori, kurosli ikkita radiatorga qo'yilgan. Mana ochamiz. Yoqqa bizga aytyapti, lekin bu yoqqa aytyapti, bu yoqqa aytyapti. Bitta kanal bor, bu YouTube kanaliga like bosib qo'llab-quvvatlanglar. Bu obunachi kanali, like bosinglar. Oldin YouTube kanalida video ko'p bo'lgan, lekin bu obunachimiz o'chirib tashlagan, lekin shorts videolar juda ajoyib. Like bosib, uning orzusi 100 ta bo'lish ekan. 100 ta bo'lib obuna bo'lib qo'yinglar. Qaysidir videosiga kirib, Nevo Gaming Assalomu alaykum. Kanaliga like bosdim deb yozib qo'yinglar. Hammaga xayr, like bosinglar, qo'llab-quvvatlang. Bundoq qilib qo'ng'iroqchani taq qaytib urib, tepaga qo'ng'iroqchani diqillatib urib qo'yib, like bosinglar. O'z videomizga ketdik. O, qulog'imizni teshib yubordik, pasaytir. Mashina modadan zo'r. O, jiti. Endi pasay. Jiti. Salom. Ну, neydi? Hokim deymizmi? Chiqib rais deymizmi? Ana qishloq meri qayerda? Eng oxirgi uyda. Rahmat bu. Demak, maytga chiqqan. O, shu mashina shekilli. Tezroq ketaylik, kech bo'lib ketdi obunachilar. Uzoq yo'l yurdik. Vau! Antikvar mashina. O, ustaxonaga momo. Ustaxonadan Salom. To'sh qishloqi. O, merdi. Qulfloq. Taq, taq, taq. Assalomu alaykum. Siz shu yerda merimisiz? Ha, shu yerda meriman men. Nima kerak, nima muammo? Kecha payt nima qilib yuribsan kechasi? Men shunchaki qishloqdan ko'chib keldim. 13-qishloqda yashardim. 13-qishloqdan yangi videolar olib yuribman-da, shuning uchun kerak. Bu qishloqdan keyin. Oy, yaxshi. Qaysi uy bera olasizmi? Uy bera olasizmi? Men juda charchadim-da. Qishloqni boshidagi uyni ko'rdingmi? Boshidagi uy eski. Ko'rdim, ikkita mashina bor ekan o'sha. Ha, ha, o'sha. Uyga nima qilgan? Uyga nima qilgan? Ha, bobomdan qolib ketgan. Bobom yashagan o'rni, meni mer qilib saylashgan keyin. Bobom yashagan. Ha, bobongiz yashaganmi mer? Hozir senga uy beraman. Kichkina uy ko'rdingmi? Militsionani oldidagi kichkina uy. O'sha yerda yashab turishga beraman. Ha, ko'rdim. Ana eski uy senga, eski uyni ertaga tozalab yashayver, bo'pti. O'sha kichkina uychada yashab tur bir kun. Bo'pti bo'lmasa, xayr. Menda kaliti bor. Mebellar bor eski uyga. Yana olib kelib qo'yishdi. Qaysini aytyapsiz? Ha, sen olib keldingmi, житель? Rahmat. O, mebel sovg'a qilasizmi? Zo'rmi, qanday? O, zo'r, mer. Rahmat siz uchun. Narigi sandiqda och, kalit bor. Ana eski uyda. Polda qo'ydik. Ha, mana. Okey. Keyin olsam maylimi? Ha, mayli. Ha, mayli bo'pti. Demak, obunachilar bizga kichkina uy berishdi, нормальный. Нормальный askar o'xshab kiyib olgan bilib turibsizlar. Так, mana obunachilar ochamiz yo'q. Demak, militsiyaxona orqasidan yurdi. What? Mashinalar qolib ketibdi. Ochiqmi? Chekkaga olib qo'yaman, haydamayman. Demak, mana shu uyda mashinamni olib qo'yaman. Qo'yish mumkin emasdir, avtoturargohga qo'yib qo'ysam. Avtoturargohda turoq qolsin. Eshikni yopamiz, ertagacha yomon charchadim yo'ldan obunachilar. Sizlar bilmaysizlar, yomon charchadim, juda uzoq yo'l. 13-qishloqning 100 blokni 500 ming житель. Bolakay, man qol. Hozir ketaman. Tezroq bo'la qol, oying. Voy bola. Shunda dedim. Esinglarda bo'lsa, ya obunachilar, esinglarda bo'lsa, ana 13-qishloqqa kelganimizda ham bir житель bola kirib olgan, u ham kirib oldi. G'alati yozmaysizlar, g'alati. Sizlar kichik bolakay bor, uxlashim. Hammaga xayr bo'pti. Kalitim qo'yib qo'yibman. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan ne bo'lgan? Merakka o'sha uyga borish kerak. Voy, kompyuter nima kerak ekan bu? Chiroyli uy. Uni judayam yoqdi mana shu kompyuter. Olib bersam hech nima demas mer. Mer nomerini kecha yozib olgan. Alo mer. Ali mer qaranglar. Bitta kompyuter bor ekan, o'shani olib kelsam maylimi? Olsam maylimi, yoqib qolibdi. Ha, mayli, olsang mayli. Olaver. O'zi uni charchmayapti, o'tga kelganlar. Aha. Olaver, bo'pti, olaver. O, rahmat mer. Arzimaydi. Arzimaydi. O, olsam bo'lar ekan. Ketdi, avtoturargohga turibdi mashinamiz o'tdi. O, mer mashinasi juda ajoyib. Assalomu alaykum mer. Ishlash qanday ishlayapti? Так, menga uy bermoqchisiz, o'sha uyda olsam maylimi? Olaver. Ha, bo'pti, bo'lmasa xayr. Tak, bo'pti, maktabdan sandiqlarda olsam maylimi? Bemalol. Uyda oldiga qo'yib turaman, narsalarim ko'p-da. Ha, bo'pti. Bo'pti. Tak, sandiqlarni olib tursam yaxshi edi. Demak, mana shu uyda aytishdi. Bu uyda ancha videolar. Okey. Qo'yinglar. O, mana mashinalar menga berar ekan, ber. O, kuchukcha qanday, voy. Voy, yo'q. Ye, o'zib tashlang. O, kuchukchami? Sizniki emasmi? Militsiyachi? Aa, yo'q. O, go'sht bersa menga o'rgan. Yo'q, o'rganni qara. O. Hayır. Hayır. Ovqat orqamdan kelmasa bo'ldi. Так, juda ajoyib uy. Так, narsalar. Bu kuchuk uyimni orqamdan kelmasa bo'ldi. Qurollarga e'tibor bermaysizlar. O'zim oldin politsiyachi bo'lib ishlaganman. Ferworklarga ham e'tibor bermaysizlar. Elitrada uchishni mashg'ulot qilaman. Mashg'ulot bo'lib qolgan, shuning uchun elitraga olib yuraman. Ishda qo'ydi. Vo, sen keldingmi kuchukcha? Seni isming Bobik bo'ladi, Bobik. Men kuchugim bo'lasanmi? Men kuchugim bo'lasanmi? Oy, yuvoshgina. Shu yerda o'tir bo'lmasa men hozir kelaman. Ketdik. To'xtanglar. Mana. Okey, biz endi kuchukchamiz ham bor. Yaxshi. Avtomashinani keyin olib kelib qo'yaman. Okey. Militsiya. Yaxshi, bizda kuchukchamiz bor endi. Yaxshi. Vo, merni mashinasini qaranglar. Vau. Okey, chiroyliligini qaranglar. Vau. O'yinda bitta o'yinimda shunaqa mashinam bor edi. O'yinim. Okey, merni olib. Assalomu alaykum, mer. Assalomu alaykum. Так, menga mana shu yerda hamma narsa. Sindirib olib kelsam maylimi? Mayli. Hujjatlar bor, chetdagi Nima? Kalit, ikkita kalitam bor. Ana mashinalar. Mashina hech kerak emasmi? Baribir eski o'rniga. Baribir bobomdan qolib ketgan. Tuzatib haydasam maylimi? Hop, mayli. Ikkita kalita turibdi, hujjatlar, uyni hujjati. To'g'ri, men. Ovoz, hozir. Uyda hujjatlar bilan olay. Va mana shu kalitlar hozir olib ketaman narsalar. Mana shu kalitlar ayt shekilli, vau. Uchta mashina. Hozir. Ha, mana ekan, ha, hujjat. Mer bunga imzo chekib yuborishim kerak. Hop. Ana hozir. Hujjatga qo'l qo'yib qo'y. Seniki emas deydi. Hozir. Bo'ldi. Ko'ryapsizlar, mana ko'rdim. Ko'rdingiz, imzo qo'ydim. Endi meniki shaxsiy mashina. Aha. Oldiga men uni qurasanmi? Uni firma deymizmi? Firma qursang firma qo'y. Xohlagan narsangni qo'y. Maydonni ko'rdingmi? Rosa katta ekan. Kattaligini ko'rdingmi? Ha, ko'rdim, ko'rdim. Hamma yo'q, hamma narsa seniki. Ura. Arzimaydi. Hozir men uyimni tozalab olishim kerak. Salom, jitel. Salom, jitel. Sen yangi ko'chib kelgan qishloqimisan, o'yinchimisan? YouTube kanaliga bor dedim, Devon Gaming buni. Devon Gaming. Sen YouTube kanalimni ko'rgan bo'lsang, skinimga e'tibor berma, lekin oldin bor. YouTube kanalimda yaxshilab ko'rsang, bitta video oldin qo'yganman. 1 yil oldin. Lekin men skinga holat boshqacha ekan deb, YouTube kanalida boshqacha deb. Ha, bo'pti. Obuna bo'lib qo'ygan bo'lsang, rahmat. Ha, bo'pti. Bu nima yigit, bilmaysanmi? Bu anavi склад. Склад. Okey. Ko'rasanmi? Uzr. Yo'q demasdim. Yetildi. Bu nimalar bor? Boshqa har xil resurslar bo'lsa kerak. E'tibor bermay qo'yaveraylik, ha, yetildi. O, mushuklar kattaligini. Yo'qotmani politsiyachi moshinga nima? Ustaxonada hech kim yo'q lekin. O'zing tuzatadigan joyi bor. O bitqanday. Так. Ну, g'alati ko'rinyapti obunachilar. Shuning uchun yerda oldin narsalarni olib kelib. Noto'g'ri. Noto'g'ri tushunmasinlar. Oh, moshinga ular ham beribdi, кровать. Odam xijolat bo'lyapti obunachilar. Narsalar olib kelib qo'ya qolay. Odam xijolat bo'lyapti-da obunachilar. Bir yo'lamakdagi kompyuterni menga berdi. Oson bo'laman. Kerak emas dedim, baribir. Baribir ishlatishmayapti dedim. Sen nima qilyapsan? Kompyuterni nimaga qo'yding? Joyiga qo'y. Mer menga berdi, olaveraymi desam, olaver dedi. Ha, bo'pti. Ko'rgan obunachilar menga g'alati qaradi. Yan obunachilar menga g'alati qaradi o'sha yigit. Sekin o'tib ketamiz. G'alati qaradi shu yigit menga. Uzr. Olib kelsam mayli. Uzr, lekin mer qatnab yurganim ko'rmasam bo'ldi endi. Obunachilar tezroq. Tezroq mashinamni ham olib borib qo'yay. Saqlab o'tiraman bu yerda. Shatta! Uzr, a, militsioner aka. Ha, uzr. Ha, bo'pti, bo'pti. Indamay. Eshikni qulab. Yaxshiyam ko'rib qoldim, yaxshi. Aka obunachilar. Okey, like bosing. Okey, mana o'chirib bunisi. Mana uyda kaliti. Uyni tozalab olish kerak. Boshlaymiz bo'lmasa obunachilar video sizlar. Bir paqir suv olib kelyapti. Ko'l bor degan. O, ana. Chelakni ko'tarish. O ishlaymi yana? Ha, merga ana keldim konti, demak, mer ulatib qo'ygan shekilli, shuni to'qlar. U ishlayapti, ulab qo'yibdi demayman. O'chirib qo'yadi hozirdan pul anaqa qilmasin. Okey. Ahmoq derazani sindirib olma. Mana. Yaxshilab yuvish kerak obunachilar. Axir yoshligimdan beri tozalangan yo'q dedi. Endi tozalab yuborish kerak. To'xta. Okey. Yaxshi, endi mebellarni joylashtirishni boshlaymiz. Men ikkita kompyuterda men endi nima qilaman obunachilar? Ikkita kompyuterim bor. Ko'tarilishga harakat qilamiz. Yo, firmani bermasin, yana men. Bitta firmalar qurish kerak, bitta joyga. Bitta qayga. Yotoqxona bo'ladi obunachilar. Yotoqxona bo'lsa demak, ikkita kompyuter turaversa kerak. Ikkita kompyuter. Nima qilaman ikkita kompyuterni g'alati. Okey. Buni ham ulab ol degandi. Itga ula degandi. Mana ishlarda shular bor deydi. Joyda nashta deganmidi? Pastroq tushir, pastroq. Mana uni to'g'irlab qo'yamiz bo'ldi. Chunki bizni o'ziga sovuq Qo'yili sarxi ekan bu yerda. Ha, kuchukcham yaxshi o'tiribsanmi? Bobik. Tak. Bobik botibdi. Так, ratvina berdi menga Merkin. Так, men shu bir yotaveraman. Ikkita kompyuterni nima qilaman bilmayman. Ha, kolonka shishani yana Так. Makka o'ylayapman. Yaqini bo'lish g'alati. Davlatmi? Yo'q, konditsioner ham beribdi men. Saxiylik odam ekan lekin. Biroq bu yerda demak, bo'lmasa tushib yuboradigan paytlar. Tibbiyot uchun. Wow! Nima bo'lishini xohlayman. Yo'q, bu o'g'rimi deyman? O'g'ri. Nima to'g'ri o'g'rimasmi? Брат. Так. Я брат. Сын. А брат, он hozir. Yo'q. Брат chiqib ketyapti. Yo'q, qo'yma. Yo'q, qo'yding, брат. Yo'q. Assalomu alaykum. Ha, men shunchaki aylanib yurgani bu joylar ko'ray turib, yangi o'yinchi. O'yinchi bo'lsa, eshigini ichida bo'lsa, Ha, tushiramanmi? Yurtda chiqaring. Baba, men oldingidek ishlamoqchi emasman lekin. Xo'p, mayli. Mayli. Nima bu, nimaga oldingidek ishlagim kelmayapti desanglar? Oldin ishlaganman, lekin hozir nimam yo'qda, vaqtim yo'q. Salom, житель lar. Suhbatga kirib, o, salom, житель, qandaysan, yaxshimisan? Kanal videolar ekan. Ha. Senmiding? Yo'q, menman. Bunga e'tibor berma. Rahmatli. Ha, skladda dars olmoqchi edik, ol bo'lmasa. Qochib turib. Mayli. Uzr. Yavuz. Uzr so'radim, ko'zingni. Житель larga ham hayronsan. Uzr so'rasang qochibdi. Nima savol? Kerakli narsalarni olib oldim. Житель lar qochibdi dedi. Ya uzr. Uzr so'rasang ham bir bala. Житель bu житель lar nima qilgan? E'tibor berma. Ha, bo'pti. E'tibor berma dedi житель. E'tibor bermaymiz. Bunaqa ko'p mehnat ketyapti, shuning uchun like bosib, подписка bosib qo'yinglar. Mana bunaqa firma quramiz. Militsioner aka, nima bu yerda hardan kelibsiz? Kuzatish. Kuzatishmi? Mayli, ishiga xalaqit. Okey. Так, mashinamni olib qo'yaman. Firma quramiz. Firmadan yaxshi daromad keladi deyishdi. Житель aytishi bo'yicha. Mashinani avtomobilimizni to'g'ri joylashtirdik. Shuncha mashina bor. Uzr, mashina. Uzr. Mashina. Kattagina fermacha qurib yuborsak. Stop. Лопатка m qanima? Ha? Men лопатка m qani? Oxiri лопатка m qopti men. Juda ko'p vaqt ketdi. O боже мой. Okey. Yaxshi, нормальный. Katta dala quraman. Shunday yaxshi kelib turadi. Obunachilar o'zi men video olman, cho'tka chiqishiga ishonaman. Okey. Okey, sizlar kutinglar videolarimizdan seriallar. Cho'tka serial chiqadi. Olinglar. Okey, obunachilar like bosinglar, qo'llab-quvvatlanglar. Likelar menga hech qanaqa masraf kelmaydi, reklama ham yo'q menda, monetizatsiya ham yo'q. Hech qo'llab kelmaydi. Sizlar like bosinglar men uchun ishlayman. Men shunchaki hobbi, hech qanaqa biznes, pul shuning uchun emas. Hobbi. Bir xillar biznes deydi, bir xillar hobbi. O'sha. Так, endi bizni firmamiz tayyor. Okey, like bosib qo'llab-quvvatlaylar. Oh my God. Okey, bitti. Уже bitti obunachilar. Nima qilmoqchiman? Suv. Shuncha baqirib suv olib keldim obunachilar. Biznes, asosiy biznesi fermerchilikdan dedi. Endi bizda fermerchilik boshlanadi dedi mer. O, qanaqa bo'lib ketdi? What? Unitlarimizni patatib olaylik. Okey, obunachilar, esimdan chiqib qoldi. Matega. Okey. Okey, like bosib qo'llab-quvvatlang. Do'stlar, yurg'izib ko'rishimiz kerak mana mashina. Nima hali satil ko'ramiz. Qanaqa satil? Satil dedim, paqir. Paqir. Kimlarni chiqib Kimga xariding? Ya uyga qo'rqitib Aha. Sen o'lsanmi? Nima? Nima qilyapsan mashinamni? Hop. Nima qilyapsan mashinamni? Nima qilyapsan? Yo'qol. Bobikni qo'yib yuboraman hozir. Nima o'ziga uyimga ketyapti. Nima qilyapsan yo'qol? Sen ko'rasan meni. Keyin o'ziga kirib olaman. Hani yuraman. Wow! Mana buni qarang, ko'zyapti. Zavod bo'ldi, okey, bir haydab turamiz. Ajoyib. Ajoyib. Wow! What the fuck? What the fuck? What the fuck? Yoqilg'isi bor ekan lekin. Buni Oğlum benzini bor ekan. Okeanda baliq tutadigan joy yo'q. Okey. Yaxshi obunachilar. To'xtab qo'yinglar. Obunachilar, videoni oxirigacha o'tkazinglar. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat. O'tkazmay ko'rganlar uchun ham hammaga xayr. Sizlar bilan Nevo Gaming bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha like bosib qo'llab-quvvatlanglar. Keyingi videoda zo'r video bo'ladi. Like bosib qo'llab-quvvatlanglar. Hammaga xayr. Anchadan beri tayinlandim, bu qishloqni juda ko'p qurdim. Shuning uchun like bosib qo'llab-quvvatlanglar. Keyingi videolar roliklarimizda ko'rishguncha deb qoladi. Keyingi video ajoyib. Obunachilar, like sizlarda, video bizda. Keyingi video serial bo'ladi. U menda 100 tacha qismga bo'linishi kutiladi. Hammaga xayr. Keyingi videoda ko'rishguncha. Приятно просмотра.